Assalomu alaykum kanalim obunachilari. Bugungi videoyimda mana shundaqa qizil materialdan sportiv kashim tikmoqchiman. Buning uchun birinchi trikosini tikib ko'rsatmoqchiman bu videoyimizda. Anchadan beri videolarda yo'q bo'lib qoldim. Sababi oilaviy ishlar, hosillarni yig'ishtirish, shunaqa kuzda bilasizlar yig'in terim bo'ladi. Endi bundan buyon har kuni video qo'yib borishga harakat qilaman. Hozir bugun biz triko bichmoqchimiz. Jenski trikoyim. Buning uchun shu materialdan oldim. Mana bundan yoniga palasa qilish uchun yangi hali tayyor palasa sotib olmadimda. Mana shundan palasa qilamiz, oq aralashtirib. Trikosiga astar qo'ymaymizda, sportivkasiga astar qo'yish uchun shunaqa HB material bor edi. Mana shu HB materialdan ichiga astar qo'yib qo'yaman. Sababi ham qalinroq bo'ladi, issiqroq bo'ladi. Bu zakazga razmerimiz 44-chi razmerga tikmoqchiman. Buning uchun biz birinchi shimini o'lchab olishimiz kerak. Mana materialimiz hozir bu tomoni teskari tomoni. Mana bu tomoni o'ngi. Biz birinchi bo'lib o'lcham olishimiz kerak. Buning uchun mana umumiy uzunligini o'lchab oldim. 95 santimetr, 5 santimetr qo'shib 100 santimetr qilib oldim. Bundan past tomonida manjeti, yuqori tomonidagi manjetlari hisobga olinganda 100 santimetr. Endi shu 100 santimetrdan 5 santimetr ayraymiz yuqori manjetga, 5 santimetr ayraymiz pastki manjetiga. Mana 5 santimetrdan manjetlarga ayrisak bizda 90 santimetr qoladi. Demak biz 90 santimetrni bitishimiz kerak bo'ladi. Bel aylanasini o'lchaymiz. 78 santimetr. 78 santimetrga 4 santimetr erkinlik qo'shamiz. Bu erkinlik bu trikoyimiz biroz kengroq bo'lishi kerak. Shuning uchun 4 santimetr erkinlik qo'shib 82 santimetr qilib olamizda. 82 ni 4 ga bo'lamiz. 25. Bu bel aylanamiz. Buks aylanamiz 100 santimetr. 100 santimetrga 4 santimetr yana erkinlik qo'shib 104 4 bo'lib 26 santimetr qilib olamiz. Buksa balandligi. Buksa balandligimiz 18 santimetr chiqdi o'lchab olganimda. Buksa balandligini o'lchash shart emas deb ham ba'zi bir qizlar aytishyapti. Lekin shart qizlar. Sababi kimdir nozikroq, bo'yi uzunroq. Kimdir to'lachadan kelgan bo'yi pastroq bo'lishi mumkin. Shuning uchun har kimning orqa bel uzunligini o'lchasak, ya'ni umurtqamizdan belimizgacha o'lchasak, orqa bel uzunligimiz kelib chiqadi. Orqa bel uzunligini 2 ga bo'lib 2 ayraymiz. Bu formulamiz. Mana formulamizni mana holatda chizib qo'yay. Mana formulani chizib oldim. 38 bo'ldi orqa bel uzunligimiz. 2 ga bo'lib 2 ayrisak, biz o'sha bel balandligimiz kelib chiqadi. Sidina balandligimiz. Sidina balandligimizni topishimiz uchun oldingi trikoda sidina balandligi va shov qismiga olgan kengayishimni aytib o'tish xayolimdan ko'tarilibdi. Ham birinchi videolarim bo'lganligi uchun hayajonlanganman. Shunaqa holat bo'lgan. Aybimni tan olaman. Sidina balandligini topish uchun mana stolga o'tirilgan holatda belimizdan stolgacha o'lchaymiz. Mana shu joy necha santimetr chiqsa bizni shov chiqaradigan sidina balandligimiz mana shu joy bo'ladi. Bizniki hozir 27 santimetr chiqdi belimizdan mana shu stolgacha. Shu joyda mana sidina balandligi hisoblanadi. Ko'p qizlar savol berishgan, sidina balandligini qaydan topamiz deb. Men ko'p holatda mana shunaqa qilib mana o'lcham turibdi. Shunaqa holatda chiqarib olaman. Sizlarga ham maslahat beraman, shunaqa qilib o'lchashingiz mumkin. Yosh bolaga tikmoqchi bo'lsangiz ham stolga o'tkazdirib ko'rasiz. Hali to'lacha gavdali kishiga tikmoqchi bo'lsangiz ham, har kimda sidina balandligi ham har xil bo'ladi. Lekin rostmana chiqadi. Agar biroz kengroq qilishingizni xohlasangiz, 1 yoki 2 santimetr qo'shib qo'yishingiz ham mumkin. Hali tor yopishib qolmasligini xohlasangiz. Lekin mana shu toshni o'lchamimiz, bizda mana shu holat. O'lchamlarimizni oldik qizlar. Endi materialimizga chizib qirqamiz. Andozadan foydalanishingiz ham mumkin. Bir marta andozaga qirqib tayyorlab qo'ysangiz, keyin materialga qirqadigan paytingizda
Ha, uşaq andozayızı koyup, kengaytırıp, razmeriga moslab, yoki toraytırıp, biçingiz oson bo'ladi. Her sefer 40 qabuqlarga chizib o'tirmasdan biz hozir sirazi materialimizga Bismillah bilan işimizi boshlaymiz. Buning uchun umumiy uzunligimizni o'lchab olganmiz. Hozir mana umumiy uzunlik uchun 90 santimetr belgiladim. Materialimni kerakli qismini dazmol qilib oldim. Umumiy uzunligi 90 santimetr belgilab, bel aylanamizga 25 santimetr belgilaymiz. Yuqori tomondan 4 santimetr pastga tushdim. Materialimiz ham notekisligini hisobga olib, ham orqa tomonidan belidan 4 santimetr yuqoriga chiqamiz. Shuning uchun 4 santimetr pastga tushib oldim. Mana bel aylanasiga 20 santimetr belgiladik. 25. Sidina balandligiga tochka qo'ydim. Bu tochkamiz sidina balandligi 26 santimetr. Buksa balandligimizga 18 santimetr. Shu joyda buksa balandligini o'lchamay 3 ga bo'lib qo'ysangiz ham bo'ladi. Tizza balandligini belgiladim 42 santimetr. Tizza balandligiga hech qanaqa qo'shimcha son qo'shmaymiz. Shu necha o'lchasangiz o'sha. Buksaga ham o'sha. Necha o'lchasangiz o'sha son kelib chiqadi. Qo'ygan 3 ta nuqtalarimdan ko'ndalang chiziq chizib olamizda. Bel aylanasini kengligida sidina chizig'igacha to'g'ri chiziq chizib olamiz. Endi bizga shu joyda sidina balandligimizni topdik. Sidina kengligimizni topishimiz kerak. Ya'ni mana shu qismini qancha keng chiqarishimizni topishimiz uchun formulamiz bor. Buksa aylanamizni 100 buksa aylanamiz 104. Biz shu 104ni 20 ga bo'lamiz. Demak, 104imizni 20 ga bo'lsak, 5 u 2 dan qoladi. 10 ga bo'lib olsak 10 u 4 bo'ladi. 10 u 4imizni yana 2 ga bo'lib olishimizsak ham 5 u 2 bo'ladi. Biz hozir mana shu joyga 5 u 2 ni belgilab, buksa balandligi bilan yoysimon tutashtirib qo'yamiz. Bizda oldi tomonimizni, shov qismimizni kengligi kelib chiqadi. Pocha qismimiz 40 santimetr, 2 ga bo'ldim 19 santimetr. Oldi tomoni 1 santimetr torroq bo'ladi orqaga nisbatan, shuning uchun 19 santimetr belgiladim. Pocha qismimiz bilan shov qismimizni to'g'ri chiziq bilan tutashtirib oldim. Va pocha qismimizni ham belgilab chizib olaman. Tugash qismini shu 90 santimetr bo'ldi umumiy uzunligi. Tizza chizig'imizdan ichkariga 1 santimetr belgilab, shov qismidan o'sha belgilagan joyimgacha, belgilagan joyimdan pocha qismigacha chizib olamiz. Shu joy burchak holatda bo'lib qolmasligi kerak. Biroz yoysimon holat bilan o'tib ketish kerak. Yuqori tomondan bel qismimizdan oldi tomondan 1 santimetr pastga tushib, yon tomonda o'sha 90 santimetr o'lchagan joyimiz bilan tutashtirib qo'yamiz. Yon tarafida mana biroz ko'rinmay qopti. Cho'ntak qismi belgilaymiz. Cho'ntak qismimiz pastga 17 santimetr belgiladim. Ichkari tomonga 6 santimetr belgilab, shu joy tutashtirib qo'ydim. Cho'ntak har xil holatda qilishingiz mumkin. Yon tarafga belgilab ketishingiz mumkin. Men hozir ikkala trikoga ham bir xil cho'ntak bichdim. Ikkita triko bichamiz. Ikkalasiga ham bir xil usulda bichib oldim. Endi oldi tomonimizni 40 oldik, buni orqa tomoniga qo'yamiz. Materialimiz agar tovlanmaydigan yoki tuksiz material yoki gulsiz material bo'lsa, mana shunaqa pastiva qilib material ekonomika qilib bitishingiz ham mumkin. Orqa tomonimizda 1 santimetr kengroq qilib oldi tomonimizga nisbatan chizib olamiz. Oldi tomoni torroq, orqa tomoni kengroq bo'ladi. Bel tomonimizdan 4 santimetr yuqoriga belgilaymiz. Oldida shu joydan 1 santimetr tushgandik. Endi orqada 4 santimetr yuqoriga ko'tarilamiz. Oldi tomonimizda 5 u 2 qilgandik. Orqa tomonimizda 5 u 3 santimetr belgilab olamiz shov qismimizga. Orqa tomon biroz kengroq bo'ladi. Va tizza chizig'imizgacha mana shu joyni mana belgilab chizib olamiz.
Agar shimda tikadigan bo'lsak, shimda shu joylari o'zgaradi. Mana shu bel chizig'i 6 santimetr chiqariga kirsa, yon tarafdan buksamiz ham 6 santimetr tashqariga chiqadi. Bu rezinkali tirkoyimizda o'zgarmaydi shu holatda. Sportivni tirkoyimizda shunaqa qilib tiksangiz bo'laveradi. Tizza chizig'imizni bir-biriga oldi tomonini bir-biriga belgilab qo'ysak, surilib ketmaydi shu joylari. Videoni biroz tezlatganman qizlar, sababi juda ham vaqt hali soatni cho'zilib ketadi, minuti, shuning uchun tizzadan pastini to'g'ri tikamiz. Tizzadan shov qismigacha oldi tomoni sal torroq bo'lganligi uchun biroz tortib tikamiz. O'z kitobida shunaqa sal tortib tikish kerak. Palasaliklar uchun, ya'ni yon tarafiga ikkala turkovga ikki xil palasa qildim. Buning uchun shunaqa oq material sotib olganman. Tayyor palasa ham sotadi. Shunaqadan olib qilishingiz ham mumkin. Men kamroq rasxod qilishim uchun mana shunaqa materialdan oldim. Biroz vaqtim ketsa ham. 3 cm'dan 2 ta qirqib oldim. Uzunligi 1 metr materialim. Cho'zilmaydigan tomoniga qirqamiz. Mana bu ingichka 1 cm'ligidan 4 ta qirqdim. Bunisini ingichka qilib buklayman. Orqa tomoniga filizrini yapishtirib, qirg'oqlarini mana bukib oldim tikishga tayyor qilib. Mana trikoyimizni ikkinchisini ham qirqib olganmiz. Xuddi oldingini o'zi qilib, faqat yon tarafiga chok qo'yib qo'ymasdan qirqdim. Bu ikkinchi trikoyimiz. Yan tarafiga chok qilinmagan tomoniga, ya'ni bitta tirkoyimizga chok qilmasdan qirqib oldim. O'sha oldingi bitgan tirkoyimizni o'zi o'shandan ko'chirib oldim. Va yon tomonini mana bostirib tikib oldimda, yuqori tomonda mana shu bir qarich joyi, ya'ni 20 sm joyini qoldirib, shu joyiga cho'ntak ishlab ketaman. Lekin yon tarafiga chok qilmaganimizda, shu joyiga cho'ntak qilib qo'yaman. Agar zamok bo'lganda, hozir menda zamok yo'q ekan. Zamok qo'yishingiz ham mumkin, yoki yon tarafiga chokiga cho'ntak qilib qo'yishingiz ham mumkin. Ikkita qizga tikkanligim uchun hali cho'ntagi ikki xil bo'lib qopti deyishmasin deb, o'zi palasasi ikki xil bo'ldi. Cho'ntagini bir xil usulda qilib qo'ydim. Mana cho'ntagini mag'iz qismlarini, astar qismlarini o'rnatib oldimda. İçkari tomonini cho'ntagini ichki nimasini mana shu holatda tikib olamiz. Rezinkalarimizni tikib oldim, mana kalsu holatga keltirib oldim. Manjetimizni ham, belimiz rezinkasi, mana rezinka materialdan qirqib olganman. Bu rezinovoy materialimiz, bu ham metraj, metraj sotib olib, keyin rezinka tayyorladim. Biroz rezinovoy material u. Sportivkalarga qilinadigan. İkinci tırkoyumuzu ham cho'ntagini tikib olamiz. Bunun uchun astarlarini qo'yib tikib olishimiz kerak bo'ladi birinchi. Men astarini qo'yib tikib oldimda, ichki tomondan kertib 0,1 santimetrda chok bostirib oldim. Va astarini buklab, 1 cm belgilab, bostirma chok berdik. Dvoynoy chok berishingiz mumkin. Shu joylariga oq materialdan ingichka qilib hoshiya qo'yib, moda qilib ketishingiz mumkin. Agar qora aralashtirayotgan bo'lganimda, men ham qo'yib qo'yardim. Oq tez kir bo'laveradi, cho'ntak doim ishlaydigan joy. Shuning uchun qo'ymadim oqdan. Hoshiyangizga qarab qo'yishingiz mumkin, qo'ymasangiz ham bo'laveradi. Astar qismlarini ham to'g'rilab olamiz. Ichkari tomonini yoysimon tutashtirib, hozir yoysimon qirqmagandim. Shu holatda qirqib olamizda va qirg'oq qismlarini oshiqcha joyini averlo qilsak, o'z averloda qirqilib tekis bo'ladi. Mana qirqib tekislab oldim. Mana cho'ntagimizni pastki tomonini mana shu joyini pishiqlab qo'yamiz, zakripka qilib.
cho'ntak juda ko'p ishlaganligi uchun tez yirtilib qolishi mumkin. O'shaning uchun doim cho'ntaklari pishiq qilib tikinglar. Kiyimimizni eng birinchi yirtiladigan joy cho'ntak. Cho'ntak qismini tikib oldim va yuqori tomonini ham belgilab olib, endi yon tarafiga mana shunaqa qilib, mana ikki qavat qilib buklab, oldin bulovka yordamida o'rnatib yoki qo'lda tikib oling. Mana bulovkada o'rnatib oldim. Chok ichida qoladigan qismini qirqib olib tashlayman chokdan oshiqchasini. Hargi yon tarafida qalin bo'lib ko'tarilib qolmasligi uchun mana qirqib tayyorlab oldim. Endi orqa tomoniga tikib olaman shu joyini. Oldingi yurgizgan chokimiz ustidan yurgizib ketaveramiz. Juda ham tekis chiqadi. Birinchi o'sha tekis yurgizsak, averlo qilib oldim. Endi ustiga bostirma chok berib, iloji boricha ensizroq beramiz bostirma chokni. Dazmol qilsak yana ham tekis bo'lib ketadi. Hozir bu dazmol qilinmagan holati. Mana yon choklarini tikib oldik. Endi ichkarigi choklarini tikamiz. İkita trikoyumuzu sırası tarzı tengiden tikip gettim. Bana pastan yukarıya şov kısmı geçe poşa tomonidan tikip averlo qilib oldim. İkila trikoyunu ham. Endi yukarı tomonini o'rnatamiz. Bunun için mana shu pastdan kelgan choklarimiz bir-biriga to'g'ri kelish kerak. Shuning uchun surilib ketmasligi uchun blokkada qotirib tekislab olamizda. Mana shu joydan aylantirib tikib qo'yamiz va averlo qilib, buni ham bostirma chok beramiz. Xohlasangiz bostirma chok bermasangiz ham bo'ladi, lekin pishiqroq chiqadi, ham chiroyli chiqadi. Mana shu joydan mana bostirma chok beramiz. Endi manjetlarini tikamiz. Biz mana manjetlarini tayyorlab olganmiz. Manjet choklari mana ichkarigi choklarimizga to'g'ri kelish kerak. Bir xil chiqish uchun metka qo'yib belgilab olamiz. Rezinkamizni mana manjetimizga o'rnatib rezinkamizda bir tomonda chok bo'ladi. O'sha chokini oldi tomoniga qarab qotirib olamizdi. Orqa tomoniga ham metka qo'yib olamiz. Mana ichki tomondagi oshiqcha qolib ketgan iplarimizni qirqib, like bosib obuna bo'lamiz va yaqinlarimizga jo'natamiz. Qizlar, mana shimimiz bitdi, ya'ni trikoyimiz, mana cho'ntaklari dazmol qilinmagan holati. Endi dazmol qilamiz. Kelgusi videoyimizda sportiv kasani tikamiz ikki xil usulda. Albatta kanalimizdan uzoqlashmang. Kelgusi videolarimizda g'oyibona ko'rishguncha barchangizni Alloh asrasin. O'zingizni ehtiyot qiling. Xayr, bekajonlarim, sog' omon bo'ling.